Bu video darsi orqali biz 60-topik bir imtihoni tetkisini birinchi va ikkinchisini tahlil qilsak bo'ladi. Demak, sharti 1 dan 4 gacha quyidagini eshitib, namuna bilan o'xshash savolga mos javobni tanlang. Xo'p, namuna Kongche giyeyo, bu daftarmi desa, ne Kongche giyeyo, ha bu daftar degan javob to'g'ri bo'ladi. Buni oldin ham ko'rganmiz. Endi birinchi testga o'tsak bo'ladi. Xo'p, 4 ball berar ekan, erkak aytayapti. Sagvaga mashisoyo. Sagva degani olma. Mashisoyo degani mazali. Lekin savol berayotgani uchun mazalimi deb tarjima qilamiz. Olma mazalimi? Birinchisi, ne sagvaga opsoyo. Ha, olma yo'q, yo'q. Ne sagvaga mashisoyo. Ha, olma mazali. Mashisoyo ikki to'g'ri ekan. Anyo sagvaga pisayo. Yo'q, olma qimmat. Qimmat. Bu xato. Anyo sagvaga choy. Yo'q, olma yaxshi. Shunda to'g'ri javob 2 bo'lar ekan. Ikkinchi testimiz 4 ball berar ekan. Ayol aytayapti. Onil hakkiyoe kayo. Onil degani bugun. Hakkiyo degani maktab. Kayo degani ga borasizmi? Ga bormoq degan grammatika. Bormoq. Hakkiyo degani maktab dediga, maktab. Bugun maktabga borasizmi? Ne hakkiyoga chagayo. Ha, maktab kichik. Chagayo degani kichik. Bu xato. Ne hakkiyoga anyeyo. Ha, maktab emas. Emas. Anyo hakkiyoe ankayo. Yo'q, maktabga bormayman. An grammatikasi inkor qiladi. Bormayman. Shunda to'g'ri javob 3 ekan. Anyo hakkiyoe isoyo. Yo'q, maktabdaman. Itta degani da bor ma'nosida inglatadi. Maktabda bor. Bu xato. Shunda to'g'ri javob 3.